Soqollaringizni bo'yab oldingizmi? Yo'q. Sizlar tomonda salom bermaydimi erkak kishiga ayol kishi? Menga erkak kishi gapirmaguncha og'zingni ochma deb tarbiya berishgan. Uzr. Ikkalamizda ham kiyimimiz, futbolkamiz bir xilmi? Bir xil. Oho. Sizniki quyoncha, meniki bo'richa. Qalaysiz, shahati qiz, go'zal qiz, tuzukmisiz? Katta qiz bo'lyapsizmi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Bay, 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 hamma kundan kunga qarib ketaversa, siz yosharib ketyapsizmi? Ko'z tegmasin. Ko'z tegib qoladi, bunday maqtanmay, a? Nima yuzlaringiz yalt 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 qiladi? Svet tushyapti. Ha, svetmi? Aniq svetmi? Ну, yalt yalt tiniq shunaqa. Yalt yalt qiladi. Nimadan bunday yaltiraydi odamning yuzi? Sizniki yaltiramaydimi? Yo'q, meniki nimadir yaltiramayapti, qandaydir. Sizniki yomon yaltirayapti. Sizga g'adir budir, meniki silliq, o'shaning uchun yaltiraman. Silliqlashingiz, yuz silliq bo'lishini sababi nimada? Har xil kremlar surib yurish kerak. Bunday qandaydir oqimtil, shilimsig'roq kremlar ham surib turasizmi yo'qmi? Yo'q, unaqa kremlarning foydasi yo'q. Qanday kremlar foydasi bor? Bizga ham o'rgating. Vitamin C degan kremlar bor. Vitamin C ni tarkibida nimalar bo'ladi? Vitamin C ni tarkibida. Vitamin C bo'ladi. Ha, o'tgan safar bir gapirgan gapimni eshitib qolib turib xafa bo'libsizmi? Ha? Ha, nima xafa qilyapsiz? Ay, endi 500 metr, 500 metr arqon bo'lmasa sizga qiyin, 500 metr arqon bo'lmasa sizga qiyin, o'lay, sizga qiyin. Qatdan bilasiz. Siz qatdan bilasiz. Kinolaringizni ko'rdim, kinolaringizni, qo'rqinchli kinolaringiz bor ekan. U tashlab berganingiz искусственный intellekt-ku. Qanday qilib turib Emas-ku. odamzod bunday qilib sun'iy intellekt qilishi mumkin? Oldin Sevinch Mo'minovani ham shunday deyishardi, Sevinch Mo'minova. Hozir hamma narsani sun'iy intellekt qilib yotishibdi. Ya tushundim, u sun'iy intellektga o'xshamadida. Nimaga o'xshadi? Belingizda qolingiz yo'qmi mabodo? Yo'q-da, belim u man emas-ku, hamma videoda siz boshqa videolarni ham ko'rdingizmi? Hamma videoda sochi boshqa, figurasi boshqa, ko'kragi boshqa. Lekin zo'r narsa ekan figuralari. Men oxirigacha sotib olib turib ko'rdim mana shu kinolarni. Ularni u videolar 15 sekund, 10 sekundli videolar-ku, unaqa uzun kino emas u. Kino, kino, keyin bitta kinosi ham bor ekan. Bitta kino qo'rqinchli mashinalarga baylab qo'yibdi-da. Ya? Mashinalarga baylab qo'yibdi, mashinaga baylab qo'yibsiz bunday qilib. Mashinaga baylab qo'yibsiz-da. Ko'rdim. Zapravkam borib, dadajoningizni omiga borib qiling. Ya xolangizni ko'tiga sizga, qayerdan kiyib oladi bular? Zapravka qilaman, zapravka qilaman. Ya onangni sizkilar bular. Bari, shunday chiroyli qizni olib so'kinishga majbur qilishadi. Efir ochgandan haromilar paydo bo'ladi, haromilar paydo bo'ladi. Sirazi haromilar paydo bo'ladi, eskortlar paydo bo'ladi. Futbolkamiz nimaga ikkalamiz ekan bir xil? Taqdir. Bir xil futbolka olib qo'ydik. Bu cho'ta qimmat futbolka, bilasizmi? Birinchi siz olgansiz, men olganman. Siz qachon oldingiz? Bir oylab bo'ldi. Yo'q, menga 3 oy to'ladi. Men hali bir ham olib ko'rganim yo'q. Bir gazni beray, gazni. Gazni beray, ancha bo'ldi bir gazlamaganimga. Bosing qani birinchi batl. Qani, minlarim bor, ola olasizmi? Uchta viningiz bor. Olamiz. 11:00ga Aqbalan gazini berdim. Ertalabgacha Aqbalanni yig'latib, tabasi tazarruq qildirib, 11 marta Aqbalan gazini berib chiqdim ertalab. Olinmasangiz kerak u, biz tog'alar. Ancha qattiq biz tog'alar. Kecha dunyoda yengi bo'lmayotgan bir arab qizni ham aytdim. Yengi bo'lmas ekan u arab qizni, yengi bo'lmas ekan. O'ta qattiq donatorlar bor ekan, 50-level. Ularni ham urib tashladi. Ularni ham shapatlab tashladi, bu narsani ham. Bay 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 ey, siz hozir qattasiz, go'zal qiz? Rossiyada. Rostdan. Qayerda Rossiya? Omskmi, Tomskmi? O'rtasida. Rossiya, Doktor Ahmad. Rossiya o'rtasidami? O'g'ri, rostdan. Uydaman-da, qayerda bo'laman boshqa? Ha, sizni uyingiz Uyimdaman. Rossiyada edi, sizda adashmasam. To'g'ri. To'g'ri. Sizda uyingiz Rossiyada edi. Ha, rostdan. Opachimga xabar qilib qo'ying. Bugun kechki qattiq vatsil bo'laman. Voh, onangga assalomu alaykum. Onajonim yaxshi ko'raman. Onajonim. Hamma ekranga bosamiz. Tanya berdi, to'rtta gul beringlar. To'rtta gul tug'iladi, to'rtta gul. Hoppa. O, sizda ham ikkita uyim bormi? Kimlar qashat kelyapsiz? Kimlar qashat kelyapsiz? Aytmayman. Aytib qoling, aytib qoling, aytib qoling. Nega aytmaysiz? Sir. Ko'p chiqqani deydi. Kalbasa bo'lsa aytib qoling. Ё-моё, 3x. Ё-моё! Bek tog'ammi? Assalomu alaykum. Ё-моё! Tog'a, ko'zingizga qiz bola bo'lib ko'rinib ketdimi, tog'a? Ё-моё! Ё-моё, sher yugurib keldim, ha? Birinchi raunddan. Bek og'am, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, tog'am. Ye ye ye. Voy, bilan qo'rqib ketdim, ey, onasini emsin. Tog'a, qo'rqib ketdim, ey. Va alaykum assalom deydi tog'am. Tog'ajonim, assalomu alaykum, rahmat. Kattakon rahmat. Ye, bor bo'ling, bor bo'ling. Yonma-yu, ko'rdingizmi, shaqati? Chiroyingizga ham shuncha she'r kelmasa kerak sizda. Sizni chiroyingiz bir she'rga ham arzimasa kerak sizda. Biz tog'alar qattiq. Bek tog'am, umringiz uzoq bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Qo'rqib ketdim, yalli qo'rqib ketdim tog'a. Shunday batil ochganimda shilla yugurib kelyapti. Bunday barakali insonman, ey. Bunday barakali insonman, ey. Bek tog'am! Ana, hop! Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Hasad qilayotganlarni yuzlari yerga qarab qolsin. Boringizga shukr tog'am, boringizga shukr. Cho'tam Shahatixon. Ha? Taniysizmi Bek akamni? Yo'q, tanimayman. Ye. Hali tanimadingizmi bu insonni? Hali ham tanimadingizmi? Bu insonni men 20-asr Fox degan kino ishlab chiqarilgan davrlarda onasini hepsini taniganman. Men ham birinchi tanimaganman. Rosa tanitganda menga ham, rosa tanitganda menga tog'am. O'ta tanitganda keyin taniganman-da. Tog'ajonim rahmat, og'ajonim rahmat. Bor bo'ling, umringiz ziyoda bo'lsin. She'r birinchi marta akamdan she'r oldim. Birinchi marta bratanimdan she'r oldim. Rahmat. Akamdan ko'p sovg'a olganman, lekin she'r olmagan edim. She'r olmagan edim, biratdan she'r oldim onasini emsin bugun. Bugun omadli kunim bo'ladi. Akamning she'ri fayzi barakali keladi menga. Cho'ttam, Shahatixon cho'ttam. Нормально. Ovozingiz ham chiqmay qolar ekan sizda ham, ha? Ovozingiz ham chiqmay qolar ekan, gapirolmay ham qolar ekansiz. Boringizga shukur. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Duo qilaman aka, duo qilaman aka. Duo qilaman, брат, duo qilaman. Sizni mana quyonchayizni qaysidir kinoda ko'rganman. Qo'rqinchli kinoda ko'rganmanmikan? Ha? Mana quyonchangizni. Bilmadim, siz qanaqa kinolar ko'rasiz. Men ko'rayotgan kinolarda bosh qahramoni faqat siz bo'lasiz. Bilasizmi? Bek tog'am! Bo'rili ham urdi og'am, e, bo'rili ham, qashqirli ham urdi meni og'am. Joningiz omon bo'lsin. Волк, братан, волк, братан, лев tog'am meni, лев tog'am. Joningiz sog' bo'lsin, tog'am. Bugun qandaydir himmati tushdi bu insonni, men his qildim. Qandaydir himmati tushdi bu insonni, qandaydir bir nazariga tushib qoldim akamni. Shuni katta-katta insonlar nazariga tushib qoldim ey bugun. Rahmat, tog'am. Boringizga shukur. Men ko'pincha qo'rqinchliroq kinolar ko'raman, Shahatixon, qo'rqinchliroq. Men ko'rayotgan kinolarda bosh qahramoni ko'pincha siz. Sizni kinolaringizni ko'raman. Men sizni kinolar Ishonaman gaplaringizga. Ya, ishoning, gaplarim samimiydir bari. Gaplarim samimiydir bari. Ye, buni qara, ishonmayapti. Ye, ishonmayapti. Ey, men sizni 48 lik televizorga qo'yib olib ko'raman. Shahatixon. Ye. 48 lik televizorga qo'yib sizni, ye. Muxlisizmiz o'rtog'im bilan ikkalamiz. Pul to'lab ko'ramiz sizni, pul. Baraka toping. Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Ahmedov ham keldi. Tog'ajonim, assalomu alaykum. Voy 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 voy, Ahmedov bobom. Assalom, rahmat. Rahmat bobojonlar, rahmat. Ye, joninglar sog' bo'lsin, umringlar ziyoda bo'lsin. Rahmat. Shahatixonda bir yaxshi kinosini ko'rib qoldim yaqinda, do'stlar. Endi to'g'ri, o'zi aytgandek 18 sekundmikan, 20 sekund ekan. Lekin 18 sekund ichida odam yuragini shunday tovoniga tushirib, qo'rqitib, Jalol akam, assalom, rahmat. Odamni qo'rqitib, 18 sekund ichida shunday mazasini qochirib yuborar ekan aka. Ishoning, unday kino yaqinda yer yuzida ko'rmaganman. Siz kinolar qaysi sayyorada olib kelasiz? Marsda. Marsda, Marsga ham borganmisiz? Jalol akam, от души, rahmat. Voy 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 voy. Voy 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 voy. Meni qattiq tog'alarim meni. Tang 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 tang. Tang. Qattiq tog'alarim meni, joninglar sog' bo'lsin. Do'stlar, toplarga patcha chiqib qo'yinglar. Toplarga patcha chiqib qo'yinglar. Meni qattiq tog'alarimga patcha chiqib qo'yinglar. Jonlari sog' bo'lsin meni akalarimni. Umri uzoq bo'lsin. Borlariga shukur. Birinchi raund bitta bitta bo'ri, bitta burgut, bitta лев, bitta burgut, ikkinchi raund mana akam onasini emsin. Shunday boshdan qashqirlar bilan поддержка qilib tashlayapti. Jonlari sog' bo'lsin. Rahmat. Shahatixonni yaqinda ikkalamiz Shahatixon bilan kinoga tushamiz. Endi o'zi ko'nami, endi o'zi ko'nmaydimi, o'zi rozi bo'ladimi, rozi bo'lmaydimi? Endi qani bir gaplashib bir endi bilamiz-da hozir. Nima deysiz, ikkalamiz bir qo'rqinchli kinoga tushsak 5 soatlik. Mani aytgan qilasizmi? Ssenariyni men yozaman, yaxshi qiz. Yo'q, unda to'g'ri kelmaydi. Sizda aytganingizda nimalar bo'ladi? Qani, sizda aytganingizda nimalar bo'ladi? Qani? Man госпожа bo'laman, siz раб bo'lasiz. Nima degani u госпожа раб? O'rgataman-da shu vaqtida. Nima degani o'g'illar? Nima degani госпожа раб? Nima degani u? Yaxshi so'zmi o'zi? Госпожа раб. Endi qarang-da, bir joyda ko'rilmagan, bir joyda olinmagan ssenariy bo'lishi kerak-da. Tushundingizmi? Hech qayerda olinmagan, ko'rilmagan hali O'zbekiston tarmog'ida. Onasini men qul bo'lamanmi? Shoh qul bo'ladimi? Men qul deganimi? Qul bo'lamanmi menmi? Qoching. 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 Ye. Men qul bo'lamanmi? Bo'lmaydi, u qul bo'lsam, Yaxshiroq obraz, yaxshiroq obrazda o'ynaylik, yaxshiroq obrazda o'ynaylik. Ye, Shahatixon. Bundan yaxshi obraz bo'lmaydi. Shu eng zo'ri. Qul bo'lishim kerakmi? Yo'q, блядь. Haromi. Xan! Va jalab, крыса jalab бля. Крыса бля, крыса onasini emsin. Крыса бля. Jalab бля, olib ketdi, olib ketdi блядь, вин sikishtirib ketdi jalab. Ameloq. Qo'ydi. Xan sikib qo'ydi. Voy jalab, voy jalab, крыса бля. Mongol. Bular endi кончать qilaman deb turuvdi. Shundoq yopib qo'ydingiz. Bos, bos, itaraman birovni. Bos. Xan, rahmat. Bos. Bos, birovir, bos. Бля, tog'a beshik ana olib ketib qoldi. Olib ketib qoldi, og'a. Sharmandan. Ana bo'lmasam. Shoshilmang, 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 yaxshi qiz, shoshilmang. Señorita, shoshilmang. Rahmat, kattakon. Kutmagandim. Kutmagandim. Pиздец bo'ldi lekin. Qattiq chiqdi-yu, qattiq chiqdi-yu. Qattiq chiqdi-yu, akalar, bu qattiq chiqdi-yu. Tog'alar, qattiq chiqdi. Layk, layklar bilan o'ynaylik, layklar bilan. Shahatixon, Zo'rdan zo'r chiqadi shuni. Shahatixon zo'rdan zo'ri chiqishi mumkin, lekin bizni tog'alardan zo'ri chiqmaydi. Ishonavering. Ishonavering. U крыса lik qildi u, erkak ish emas u, oxiri kelib turib bittagina urib qo'ydi. Men lopaga chiqib botmadim. Yutish, qanday yutish muhim emas. Hisob, hisob, shoshilmang. Shoshilmang, shoshilmang. Arqonni uzun taylaymiz, tog'alar, ha? Arqonni uzun taylaymiz. Arqonni uzun taylaymiz, arqonni. Qani? Arqonni uzun taylaymiz, tog'alar. Oy, oxiri baxayr bo'lsin-da. 3x. Shahatini hozir men Shahatini hozir men o'zim asta hisob kitobini qilaman. Hamma bittadan ro'za. Hamma bitta bittadan ro'za. Bitta nocha kelik, tog'alar. Bitta bittadan nocha kelik, qani? Bitta odam bittadan gul beringlar. Bittadan gul. Ssenariy nima bo'ldi? Ssenariy. Ssenariy nima bo'ldi? Ssenariy. Aytdim nima bo'lishini. Rozi bo'lsangiz olamiz. Endi, endi, endi men qo'l sahnasiga qo'ydim. Qo'l sahnasiga. Rasul tog'a! Shoshilmang. Hali bizni gapimiz ko'p. Shoshilmang, yaxshi qiz. Крыса lik qilib endi olib qo'ydi bu. Chaqirding ana mongolni. Lopiga chiqsin. Chaqirding ana mongolni, lopiga chiqsin. Unday oxiriga kelib turib крыса lik qilib otmasin. Lopiga chiqsin ana mongolingiz. Chaqirding. Chiqsin qani lopiga. Buncha bozorchi ayolga o'xshab O'n to'rtta вин imni olib qo'ydi крыса lik qilib. 14 ta вин imni olib qo'ydi onasini emsa. Ya, крыса бля. Voy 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 bobolar rahmat. Uch qiz. Zo'r bo'lsa chiqsin lopiga. Zo'r bo'lsa chiqsin. Chaqiring bu yoqqa lopiga chiqsin zo'r bo'lsa. Ye, oxirgi sekund ko'rib qo'yib, вин imni olib qo'ydi 14 ta 15 ta вин imni бля. Ya, Qizingiz yo'qotgandek shang'illamang. Ey, men kimlarni qilib kelyapman bu вин lar bilan bilasizmi? Kimlarni qilib kelyapman bu вин lar bilan, ya? Lopiga urib kelyapti hammasi. Hammasi мужик ekan, lopiga urib kelyapti. Chiqsin lopiga. 5 ta x o'g'lar. 5 ta uchta, 5 ta. 5 ta uchta, 5 ta uchta, 5 ta uchta. Ketdi, ketdi, ketdi. Rasul tog'am, от души. 5 x 3 x, 5 x 3 x. 5 ta uchta, 5 ta uchta. Otib qo'ymasin tog'a, otib qo'ymasin tog'a. Крыса lik qilishmasin boyagidek. Yetolmaydigan qilib qo'yaylik, крыса lik qilib ham. Mana lopiga chiqmadi, ko'rdinglarmi? Lopiga chiqmadi. Bay bay bay, minor. Minor. Chiqolmaydi lopiga. Oxiriga uradi hozir. Крыса da ular, mongollar. Bir kuni hali sor. Yutqizishni bilmaydi bu. Yutqizishni bilmaydi emas. Крыса lik qilib yutqizishga, nohaq yutqizishga chidalmayman. Nohaq yutqizish deyiladi. Chidalmayman unga. Oxirgi sekundiga tinqitib otib qo'yyapti. Oxirgi sekundiga tinqitib otib qo'yyapti. Xuddi biz to'ng'izcha-da, xuddi biz to'ng'izcha onasini ham. Ye? Xuddi to'ng'izchasi. Mayli. Nima o'xshaysiz to'ng'izchaga? Kimni to'ng'izchasiman? Siz to'ng'izchasiz, onani to'ng'izchasiz. Erkalasa to'ng'iz so'zi ham chiroyli, chiroyli eshitilar ekan, o'g'illar. Erkalasa, erkalasa to'ng'iz so'zi ham chiroyli eshitilar ekan. Bay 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 bay. Uch x qo'ydik. Ana, ana, Uch x qo'ydik. Ana, ana bildimda, ana bildimda, bildimda. Mana hozir qara. Hozir qarab tur, ana mongol taktikasini qarab tur. Mana, mana. Lopaga chiqilmadi, брат lar, lopaga chiqilmadi, брат lar. Endi mana mana hozir boshlaydi mana. Mana. E, qochib ketdi. Yo'q. Yo'q, biz qochmadik. Biz rosa kutilmaganda uramiz. Voy, ey, Sizga shans berdik. Одноразовый ekan uningiz, одноразовый ekan uningiz. Bitta raundli ekan, bitta Sizga ходка li shans. Ekan uningiz. Ye, братан, bitta Sizga ходка li shans ekan. berdik. U. Yig'laganingiz uchun. Yig'laganim yo'q. Biz yig'lamaymiz, yig'latamiz biz. Biz jilatamiz. Yig'lash.